Ассалому алейкум. Ассаламу алейкум, ажы досум, ден соолуктарыңыз? Ден соолуктар. Арашан алып келдиңби? Жок, досум, биз бүгүн союш алып келдик эле, союш. Бүгүн арашан неметип атасыздарбы? Ооба. Молодец, алла ыраазы болсун. Жакшы койлор келди. Бүгүн ярмаркада, кабарың жок беле? Жок, кабарыбыз бар. Бүгүн негизи өзү түштөн кийин базар го. Үйдөгү арашандарды алып келдиңби? Жок, арашан келбеди бүгүн. Кудай кааласа, союштар келди. Мына курбандыкка деп атайын семиз союштарды даярдап койгонбуз. Канча баш бар? Байланыша берсе деле болот. Сен баягындай союш этке эме кыласың да? Ооба, биз эми основной ушу союштук койлор менен алектенебиз. Кандай, бир басчы. Өтүк бөлөк жок, өтүк. Мен Өтүк, ооба, досум. Мен Өзүм терисинен. тиктирдим ушуну, торпок терисинен эле, былтыркы торпок терисинен тиктирдим. Өзүң эле, а? Ооба, арашандыкынан деп балага калбайын. Молодец, молодец. Көрчү бүгүн. Молодец, бүгүн койлордун тунуктары келип тур базарга. Молодец, алла ыраазы. Бетке эмне сыйпагансың, досум? Кунар келип тур. Ооба, крем койдум, досум. Эмнени креминен? Крем койдум, могу кийиктин майынан. Кийик. Бүгүн өзүң эмне болду, кой алып келдиңби? Ооба, алып келдик. Жакшы. Кичүүлөрдөн ким бар эми, катталардан ким бар, досум? Катта, бардыгы катта бу жерде. Бир кичинеси жок, а? Жок. Баары эле катта. Бардыгы катта. Молодец, алла ыраазы Молодец. болсун. Бир Досум, чекеден формада көрүп келип чуркап атасыңбы? Ооба, досум, жемди да азайттым.